Ham mahsulotlarni bo'lib to'lashga olasizlar, ham baraban aylantirasizlar, ham 10% keshbek mahsulot xarid qilish uchun qaytarib olasizlar. Ya'ni sizlar 10 million so'mlik mahsulot xarid qilsanglar, 1 million so'm sizlarga bonus sifatida beriladi. Kirib kelgan ro'za Ramazon oyi bilan Smart jamoasi barchani chin qalb bilan tabriklaydi va sizlar uchun 1-martdan 31-martgacha juda ham ajoyib aksiya qilganmiz. Aksiya qanaqaligi qiziqmi? Unda oxirigacha ko'ringlar. Siz biror bir mahsulotni bo'lib to'lashga xarid qilasiz va sizga 10% keshbek beriladi. Misol uchun, muzlatkich 10 million so'm va sizga 10% keshbek beriladi. Bu degani 1 million. Va bu 1 millionni siz keyingi mahsulotni bo'lib to'lash uchun ishlatishingiz mumkin. Undan tashqari, siz baraban aylantirib televizor va 20 dan ortiq qimmatbaho sovg'alarni yutib olishingiz mumkin. Aka, opa, hali ham qarab turibsizmi? Tezroq keling endi. Kelmasangiz, kerakli odamlarga tarqatib qo'ying. Bu aksiya Qarshi hamda G'uzor filiallarida amal qiladi. Manzilimiz Islom Karimov ko'chasi, viloyat yoshlar markazining shundoqqina oldinasida, Smart aqlli texnikalar. Xalq tilida birni yo'li, eski Do'stlik supermarketini ro'parasida. Kelaverasizlar.